Assalomu alaykum. Efirda viloyatimiz ijtimoiy-iqtisodiy, madaniy, ma'rifiy hayotida kuzatilgan eng muhim voqea hodisalar tafsiloti bilan Diyor yangiliklari axborot dasturining navbatdagi soni. Bugun dasturimizda jondorliklar ham pilla topshirishni boshlashdi. Yoshlar kelajagimiz davlat dasturiga muvofiq faoliyat boshlagan korxonalar hududlar farovonligiga xizmat qilmoqda. Viloyat mutasaddi tashkilotlari Olot tumanidagi talafotlarni bartaraf etishga yaqindan ko'maklashyapti. Muxbirimiz qishloq xo'jaligida davom etayotgan qizg'in jarayonlar bilan tanishib qaytdi. Mamlakatimiz dunyo miqyosida ipakchilik sanoati nihoyatda yuqori salohiyatga ega davlatlar qatorida turadi. Ayniqsa tabiatimiz qulayligi bir yilda 3-4 marta pilla yetishtirish imkonini berishi bilan ahamiyatlidir. Shu bois ayni chog'da xorij tajribasi chuqur o'rganilib, innovatsion g'oya va texnologiyalar keng joriy etilmoqda. Bunda nainki ipak qurti parvarishlash jarayoni, balki ozuqa yetishtirish, zarur uskuna hamda jihozlar yetkazib berish, qayta ishlash bosqichlari ham tatbiq qilinyapti. Jondorda yakuniga yetgan dastlabki mavsum buni amalda ham isbotladi. Eslatib o'tamiz, Jondor tumanida joriy yilning aprel oyidan boshlab 3578 ta oilaviy zvenoda 4760 quti ipak qurti parvarish qilindi. Romstar qo'shma korxonasi bilan tuzilgan shartnoma rejasiga muvofiq bu yil ilk mavsumda 243 tonna kumushtola yetishtirish ko'zda tutilgan. Bundan kutilayotgan daromad salmog'i 5 milliard so'mdan ortiq. Pilla topshirish mavsumiga start berilgani sabab viloyat hokimi vazifasini bajaruvchi Karim Kamolov boshchiligidagi mutasaddilar tumanga tashrif buyurib, topshirilayotgan hosil sifati bilan yaqindan tanishdi. Ilg'or pillakorlar rag'batlantirildi. Ob-havo injiqliklariga qaramay, mehnat qilib tolmagan, pilla rejasini to'ldirishga hissa qo'shayotgan aholiga minnatdorchilik bildirildi. 1 kilo pillanın narxi 20.400 so'm tashkil qilib, mana har bir xonadon o'zi mana pilla olib kelgan xonadonlarni ko'ryapsizlar. 70 kilo, 80 kilodan o'rtacha hosil olib, xonadonlarga qo'shimcha daromad, mana misol uchun 55-60 kiloni o'rniga 90-100 kilodan topshirib, ortiqchasiga 1 millionlab mana tarozini boshida naqd pul olib ketyaptilar. Bu xalqimizga mana shu karantin davrida qo'shimcha daromad bo'lib, shundan xalqimizning kayfiyatini mana ko'rdingizlar o'zlaringiz. Bugungacha mana 6 ta tumanimizda pilla qabul qilish jarayonlari boshlandi. Bugun mana Jondor tumanidamiz, Dalmun hududida. Mana bu yerda xalqimizning mana kayfiyati juda ham zo'r. Birinchidan mana shu xalqni agrotexnik tadbirlarga to'liq rioya qilgani uchun joylarda ob-havoni mana barglarning sifati yaxshi hamda ob-havoni namlik, harorat me'yorda bo'lgani natijasida xalqimiz mana rejadan ortiqcha pilla topshirib, qo'shimcha daromad qilishga erishdi. Shu kuni hududdagi ilg'or terimchilar xonadoniga borilib, ularning ham mehnatlari munosib taqdirlandi. Xususan, Oydin mahallasida istiqomat qilib kelayotgan mehnat faollaridan Mubina Xolmurodova pillachilik bilan shug'ullanib, ham mehnat stajiga ega bo'lgani, ham yaxshigina daromad olayotganidan xursand. Qolaversa, jamoatchilikning e'tirofi hamda qaynoq mehnat jarayoni xotin-qizlarga o'zgacha ilhom bag'ishlamoqda. Yili 2 quti ipak qurti olamiz. 2 quti ipak qurtidan 120 kilogram pilla berishim kerak. 180 tagacha beryapman. Demak, o'zini normasidan ham oshiqroq bajaryapsiz. Ha, o'zimizning normamizdan ham oshiqroq bajaramiz. 2 ta kelinim bor. Xudoga shukr, ikkovi ham ish bilan band. Daromadi yaxshi, 5-6 million topamiz. Karantin davrida hozir oilamiz bilan kelinlarim, o'g'lim, xo'jayinim hammamiz ana shu ipak qurti bilan bandmiz. Mana shu hududni o'zini oladigan bo'lsak, shu hududni o'zida 300 qutidan ortiq ipak qurti tarqatilgan edi. Bu kamida 300 ta xonadonga boradigan bo'lsa, biz 600 dan ortiq mana shu joyni o'zida xotin-qizlarimizni ish bilan band qildik-da. Mahallani kuzatarkanmiz, oydinliklarning nafaqat pillachilik yo'nalishida, balki tomorqadan ham unumli foydalanishda mirishkor ekanliklarini payqash qiyin emas. Bir qarich yerni ham isrof qilmasdan foyda olishni ko'zlagan qishloq ahli oila dasturxonini shaxsiy tomorqadan yetishtirilayotgan mahsulotlar bilan mo'l-ko'l qilish niyatida ekani ham e'tirofga sazovor. Biz oilamiz shifokorlar oilasi bo'lishiga qaramay, yerdan unumli foydalanishga harakat qilamiz. Chunki rizq ro'zimiz, butun kundalik hayotimizdagi barcha zarur narsalar bizga mana shu tomorqamizdan olinadi. Bahor kelishi bilan biz shu Oydin qishloq xalqi
hamma yerga, bog'ga kirib o'zini mehnati, o'zini ishi bilan shug'ullanadi. Mana biz oziq-ovqat mahsulotlarini bozordan sotib olmaymiz. Hammasi o'zimizni mana shu tomorqadan chiqadi. Endi mana shu pandemiya davrida, karantin vaqtida ham bizga ana shu yerga ko'proq ishlashga imkon tug'ildi. Biz shifokorlar oilasi bo'lsak ham mana shu karantin paytida yerdan unumli foydalanishga harakat qildik. Endi Xudo nasib qilsa agar Alloh barakasini bersa, shu hosillardan unumli foydalanib oilamizga qo'shimcha daromad olamiz degan niyatdamiz. Yerni boqsang, yer ham seni boqadi degan hikmatga amal qilib, umrguzaronlik qilayotgan hamyurtlarimizning shijoati juda yuqori. Aslida bu sa'y-harakatlar insonlarning ertangi kunga bo'lgan ishonchi va ezgu qadriyatlari bilan uyg'undir. So'nggi 2 yil ichida yurtimizda amaliyotga tatbiq etilgan Yoshlar kelajagimiz davlat dasturi tom ma'noda ertamiz egalarining g'oya va tashabbuslari, innovatsion qarashlari hamda startap loyihalarini amalga oshirish uchun keng imkoniyatlar eshigini ochdi. Muxbirimiz Qorako'l tumanida bo'lib, ayni shu yo'nalishdagi sa'y-harakatlar bilan yaqindan tanishdi. Yoshlar kelajagimiz davlat dasturi doirasida 2018-2020 yillar davomida Qorako'l tumanida ham salmoqli ishlar amalga oshirildi. Shu kunga qadar jamg'arma mablag'lari hisobidan tadbirkorlik istagini bildirgan o'g'il-qizlar uchun ishlab chiqarish, xizmat ko'rsatish hamda qishloq xo'jaligi yo'nalishlariga 7 milliard so'mdan ortiqroq mablag' ajratildi. Natijada 250 ga yaqin yangi ish o'rinlari yaratildi. Tumanning Paxtakor mahalla fuqarolar yig'inida istiqomat qiluvchi Shahnoza Hamroyeva ham dastur doirasida tibbiy diagnostika va tikuvchilik loyihasini taqdim qilib, 1 milliard 980 million so'm imtiyozli kredit mablag'ini qo'lga kiritgan edi. Qisqa fursat ichida yangidan faoliyat boshlagan muassasada 35 nafar yoshlarning doimiy bandligi ta'minlandi. Mana shu diagnostika markaziga ishga kirganimga baravar 3 oy bo'ldi. Meni asosiy vazifalarim kelgan bemorlarni xushmuomalalikda kutib olish va ularni qilgan murojaatiga ko'ra, o'zini bezovta qilayotgan shikoyatiga ko'ra tegishli mutaxassislarga yo'naltirish. O'z vaqtida maoshimni olyapman. Ish sharoitlari, barcha imkoniyatlari juda ham yaxshi yaratilgan. Shu markazda ishlayotganimdan juda ham xursandman. Zamonaviy tibbiy uskunalar bilan jihozlangan diagnostika markazida ayni paytda 10 turdagi mutaxassislik bo'yicha malakali shifokorlar faoliyat yuritadi. Shuningdek, muassasada bir vaqtning o'zida 40 nafar bemor davolanish imkoniyatiga ega. Davolanayotgan kasallar uchun esa barcha shart-sharoitlar yaratilgan. Mana men 5 kundan beri ana shu shifoxonada davolanyapman. Meni hamshiralarimiz yaxshi qarayaptilar. Men bulardan minnatdorman. Meni yuraklarim og'riydi, oyog'im og'riydi. Mana shular hozir yaxshi foyda qilyapti. Mana shu shifokorlarimizdan minnatdorman. Nodir Rahmonovning texnikaga qiziqishi yuqori bo'lganligi bois u ham yoshlar tashkilotiga murojaat qildi. Dastur doirasida ajratilgan 180 million so'm imtiyozli kredit evaziga Chekirchi mahalla fuqarolar yig'inida yangi avtomobillarga xizmat ko'rsatish shoxobchasi faoliyati yo'lga qo'yildi. 6 nafar yoshlarning bandligi ta'minlandi. Joriy yilda Qorako'l tumanida 5 nafar tadbirkorga 590 million imtiyozli kredit ajratildi. Buni evaziga 21 nafar yoshlarni bandligi ta'minlash ko'zda tutilgan. Shuningdek, yurtboshimiz topshirig'iga asosan yoshlar bandligini ta'minlash maqsadida har bir yoshga 1 gektar loyihasi asosida hududdagi 45 nafar yoshlarning mavsumiy bandligi ta'minlangan. Xususan, Sayyod mahalla fuqarolar yig'ini hududidan ajratilgan yer maydoniga ekilgan poliz ekinlari baravj rivojlanmoqda. Tumanimizdagi Sayyod mahalla fuqarolar yig'inidagi yoshlar bandligini ta'minlash, ularning bo'sh vaqtlarini mazmunli tashkil qilish maqsadida fermer xo'jaliklari tomonidan foydalanmayotgan 32 gektar yer maydonini yoshlarga beg'araz maqsadda mavsumiy poliz mahsulotlaridan foydalanib olish uchun topshirildi. Bu yerda jami 45 nafar yoshlarimizning bandligi ta'minlanib, bu yerga poliz mahsulotlaridan pomidor, qovun tarvuz, bulg'or qalampir mahsulotlari ekilib, bular yoshlarimiz uchun, ularning oila a'zolari uchun 1 yillik daromad qo'shib kelmoqda. Ertamiz egalariga yo'naltirilgan mablag'lar istiqbolli loyihalarni qo'llab-quvvatlashga zamin yaratgani sabab tumandagi ishbilarmon doira vakillari safi yoshlar hisobiga yanada kengaymoqda. Bu esa dastur maqsad va vazifalari Buxoroda to'la-to'kis amalga oshirilayotganining o'ziga xos isbotidir.
O'zbekiston Respublikasi Ekologiya va atrof muhitni muhofaza qilish davlat qo'mitasi hamda uning quyi tuzilmalari tomonidan viloyatimizning Olot hamda Qorako'l tumanidagi tabiiy ofatdan aziyat chekkan aholiga har tomonlama amaliy ko'mak ko'rsatilyapti. Bundan tashqari ishchi xizmatchilar hududdagi qurilish, ta'mirlash, obodonchilik ishlariga ham yaqindan yordamlashmoqda. Ma'lumki, 27 aprel kuni tabiiy ofat Qorako'l va Olot tumanlarimizga ham juda katta talofat yetkazdi. Shu bois viloyatimizni, qolaversa respublikamizning barcha tashkilot va muassasalarida birdek qo'lni qo'lga berib, hamma Olot va Qorako'l tuman fuqarolariga yordamga shaylandi. Buxoro viloyatida kuzatilgan kuchli shamol natijasida zarar ko'rgan hududlarda tabiiy ofat oqibatlarini bartaraf etish, obodonlashtirish va tartibga keltirish maqsadida viloyat hokimligi, ekologiya va atrof muhitni muhofaza qilish boshqarmasi, ichki ishlar organlari, Milliy gvardiya mahalla va oilani qo'llab-quvvatlash boshqarmasi tomonidan talofat ko'rgan fuqarolarga birinchilardan ko'mak ko'rsatish, shuningdek, zamonaviy yangi olot barpo etish maqsadida mozorlar, jamoat joylarida tabiiy ofat natijasida yig'ilib qolgan chiqindilardan tozalash ishlari jadal sur'atlarda olib borilmoqda. Buxoro viloyat ekologiya atrof muhitni muhofaza qilish davlat inspektorlarimiz shu 27 aprel kuni Olot tumanida yuz bergan tabiiy ofat oqibatlarini bartaraf qilish yuzasidan ishchi guruh tarkibiga kiritilib, mana bugungi kunda Olot tumanidagi Navro'z mahallasidagi qabristondagi talofat oqibatlarini bartaraf qilish ishlari bilan shug'ullanyapmiz. Harbiylarimiz juda katta yordam beryaptilar. Xo'sh, ekologiya sohasidagi mutaxassislar, xo'sh, Milliy gvardiya xodimlari, ichki ishlar xodimlari juda katta bizni xalqimizga juda katta yordam beryapti. Hozirgi kecha kunduzga ish davom etyapti, juda davom etyapti. Biz xalqimizning kayfiyati juda a'lo. Xalqimiz hammasi xursand. Prezidentimizdan xursand, davlatimizdan xursand. Karantin sabab uyda qolgan o'quvchi yoshlarning bo'sh vaqtini mazmunli o'tkazish, ular uchun onlayn dars mashg'ulotlarini sifatli tashkil etish maqsadida tuman xalq ta'limi bo'limlari tomonidan ko'plab loyihalarga qo'l urilmoqda. Shamshod Jafarov Jondor tumanida bu borada amalga oshirilayotgan tizimli ishlarga e'tibor qaratdi. Sinovli kunlarda nechog'lik og'ir bo'lmasin, xalq ta'lim tizimida farzandlar tarbiyasida alohida e'tibor, sog'lom va mard avlodni vujudga kelishiga ta'lim sifatini doimo oshirib borish maqsadga muvofiqdir. Pandemiya davri har bir maktab jamoasi qolaversa, oila a'zolari mas'uliyatni o'z zimmalariga olgan holda o'g'il qizlarni tarbiyasi bilan ko'proq shug'ullansalar, yana bir siyosiy bo'g'in o'z vazifasini to'liq bajarayotgan bo'ladi. Maktabimizda 635 nafar o'quvchi ta'lim olib kelyapti. Bugungi karantin davrida mana shu barcha o'quvchilarimizni onlayn dars kuzatishlarini to'liq tashkil qilganmiz. O'qituvchilarimiz bilan birgalikda onlayn Telegram sinflarda Telegram guruhlar tashkil qilingan bo'lib, o'quvchilarimiz onlayn tarzda olib borilayotgan darslarni kuzatib, berilgan topshiriqlarni bajarib, o'qituvchilarga yubormoqda. Bundan tashqari o'quvchilarimiz bo'sh vaqtlarida ota-onalari bag'rida bo'sh vaqtlarini mazmunli o'tkazmoqdalar. Ta'kidlash joiz, bu kabi tadbirlarning olib borilishi tumanda har bir mahalla fuqarosi o'z o'rniga egaligi, ularning manfaatlari uchun har bir tashkilot muassasa birdek xizmatga shay ekanligidan dalolat. Ma'lumki, yer azaldan xalqimizning kundalik hayotida muhim o'rin tutadigan manba sanalgan. Boisi, inson halol mehnati evaziga undan rizq va nasiba yaratgan. Yerdan oqilona va samarali foydalanish har doim ham dolzarblik kasb etgan. Ayni kunda bu borada joylarda keng qamrovli ishlar amalga oshirilmoqda. Prezidentimizning tegishli qarori asosida foydalanishdan chiqqan yerlarni qayta foydalanishga kiritish maqsadida viloyatimizda ham aniq loyihalar asosida ishlar boshlab yuborilgan. Mavzu tafsilotlari muxbirimizning hozirgi lavhasidan joy olgan. Bugungi koronavirus va global inqiroz davrida oziq-ovqat xavfsizligini ta'minlash maqsadida mamlakatimizda mavjud imkoniyatlarni ishga solishga, jumladan foydalanishdan chiqqan yerlarni foydalanishga kiritishga alohida e'tibor qaratilmoqda.
Davlatimiz rahbarining 2020-yil 18-martdagi agrar va oziq-ovqat sohalarini boshqarish tizimini yanada takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarori doirasida viloyatimizdagi 2,5 ming gektardan ortiq foydalanishdan chiqqan yerlarni o'zlashtirish ko'zda tutilgan. Ayni kunlarda shu maqsadda mazkur obyektlarda qurilish ishlari zo'r uyushqoqlik bilan olib borilmoqda. Peshku tumanida Shofirkon maxsus suv pudrat mas'uliyati cheklangan jamiyat tomonidan 5 kilometr uzunlikdagi yangi kanal qurilishi davom etyapti. Yaqin kunlarda ishga tushiriladigan obyekt yordamida yangidan o'zlashtiriladigan 400 gektar maydonga suv yetkazib beriladi. Ushbu kanalimizning umumiy uzunligi 5 kilometr hisoblanadi. Suv o'tkazish qobiliyati 1,5 kubni tashkil qiladi. Bu kanal asosan yoshlar bog'i tashkil qilingan bo'lib, o'sha bog'ni suv bilan ta'minlash maqsadida foydalanish uchun topshiriladi. Hozirgi kunda bu yerda bizda 8 ta texnika ekskavatorlar, 3 ta buldozer, traktor va 30 dan oshiq ishchi xodimlar ishlamoqda. Quvonarli tomoni yangidan o'zlashtirilajak yerlarda mehnat qilish istagida bo'lgan yoshlar ham ko'pchilikni tashkil etadi. Ular tomonidan bu yerlarda allaqachon yangi bog' va uzumzorlar yaratish ishlari boshlab yuborilgan. Yaxshi niyat bilan ekilgan sabzavot ekinlari ham bo'y ko'rsatib qolgan. G'ijduvon tumanida ham bu borada imkoniyat juda katta. Birgina tumandagi Baraka massivida 1000 gektardan ortiq foydalanishga yaroqli yerlar mavjud. Ularni o'zlashtirish maqsadida suv ta'minotini yo'lga qo'yish uchun xayrli ishlar boshlab yuborilgan. Qurilish ishlarini Buxoro gidrotexnika mas'uliyati cheklangan jamiyat mutaxassislari olib borishmoqda. Loyiha doirasida dastlab bu yerda 15 ta suv nasoslari o'rnatiladi va 300 gektar yerda ekin ekiladi. Dastlabki natijalar hozirdanoq ko'zga tashlanib turibdi. Yangi suv nasoslari ishchi holatida. Peshma-pesh urug' qadalgan maydonlarda dastlabki ko'chatlar yuz ko'rsatgan. G'ijduvon tumanidagi Baraka massivida 15 ta tiq qudug'i drenaji yangidan qurilyapti. Bu inqirozga qarshi obyektlardan biridir. Nasib bo'lsa 1-mayga qadar 15 ta quduqni yakunlab beramiz. Shunday loyihalardan biri amalga oshirilishi bilan Buxoro tumani Gulshanobod hududidagi 170 gektardan iborat noobod yerlardan barakali hosil olish imkoni yaratiladi. Biosiyo kanaliga nasos agregati yordamida zovur suvini qo'shish natijasida shuncha maydondagi yerlarga ob hayot yetib boradi. Muxtasar aytganda, viloyatimizda foydalanish imkoniyati bo'lgan, ammo bugun ba'zi sabablar bilan qarovsiz qolgan yerlardan samarali foydalanish orqali mahsulot salmog'ini oshirishga katta e'tibor qaratilmoqda. Bu hali ezgu ishlarning boshlanishi. Galdagi rejalar ko'lami esa juda keng. Bu sizlarning e'tiboringizga havola etmoqchi bo'lgan eng so'nggi xabar va lavhamiz edi. Yangiliklarimizni ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalarimiz orqali ham kuzatib boring. Xayr, salomat bo'ling.